Hammasi $63. Oyijon, so'mda qancha bo'ladi? 755 ming so'm. Bunaqasi faqat Solixa butikda. Solixa butik mijozlarimiz, va'da, va'da, Ramazon oyining navbatdagi chegirmasi. Bu safar Turkiyani mashhur brendi Bezas brendi sinovdan o'tgan, hammaga sevimli bo'lgan brend bo'lgan ko'ylaklarimizni обзор qilib beramiz. Итальянский батист штапель matosi nafas oladi badaninglar. Taniqli brendi Bezas brendidan jakard ko'ylaklarimiz, bu degani ipek, yumshoqqina, tananglar nafas oladi. Ikki xil ranglarda, размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, 50 ga ham keladi, narxlari 755 ming so'm. Hammadan ajralib turishni yaxshi ko'radigan opa singillarimizga shunaqa тигровый printdagi батист ko'ylagimiz, капюшонка lari ham bor. Размер lari turk размер ida 42, 44, 46, 48, narxi 720 ming so'm. Итальянский батист штапель ko'ylaklarimiz ikki xil расцветка larda, judayam go'zal, oldilari qimmatbaho Swarovski toshlar bilan bezatilgan Bezas brendidan, narxlari shok narxi 755 ming so'm, размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, 50. Judayam nafis ko'ylagimizni tepa qismi bilan shunaqa san'at asari darajasiga yetkazishibdi. Размер lari turk размер da 42, 44, 46, 48, 50 ga ham to'g'ri keladi. Narxi 755 ming so'm. Ketkalardan burma bo'lib keyin ketgan shunaqa ikki xil расцветка da chittik gulli ko'ylagimiz. Размер lari turk размер ida 42, 44, 46, 48, 50, 52 ga ham keladi. Narxi 755 ming so'm. O'zgacha uslub, o'zgacha dizayn Bezas brendidan kutib olinglar. Shunaqa батист штапель ko'ylaklarimiz, размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, 50, narxlari 755 ming. Yozda to'ylarga ham bemalol kiysanglar bo'ladigan итальянский батист ko'ylaklarni Bezas brendidan ko'rishingiz mumkin. Ikki xil расцветка da. Размер lari turk размер da 42, 44, 46, 48 gacha. Narxi 755 ming. 755 minglik ko'ylaklarimiz navbatdagisi Bezas brendidan итальянский батист штапель ko'ylaklarimiz ikki xil ranglarda, oldilari qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan, размер larimiz turk размер larda 42, 44, 46, 48, 50, narxlari 755. Chegirma hamma joyda ham bo'lavermaydi. Solixa butikka tez kelib olishga ulgurib olinglar. Agar kela olmasangiz, onlayn xizmatlarimiz ham mavjud. Yetkazib berish xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.